Bir necha kundan beri ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizda xabar berib borayotganimizdek 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan va media olamiga ishtiyoqmand yoshlarni telekanalimizga taklif etayotgan edik. Bugun yoshlar telekanalida kutilgan media sayohat tashkil etildi. Televiziya ishiga qiziqqan yigit-qizlar, telekanal ijodkorlari va ijodiy jarayonlar bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Mazkur kun tafsilotlari Azizaxon Ilyosxonova reportajida. Jurnalist, suxandon, diktor, operator, rejissyor, assistent, kamera, mikrofon, studiya. Bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Ushbu uchunchalarni birlashtirib turuvchi dargoh bu televiziyadir. Bu yerda ishlash orzusida yuzlab yoshlar o'qishlarga hujjat topshirishadi. Oliy ta'lim muassasalarida tahsil olishadi. Yoshlar telekanali mana shunday yigit-qizlar uchun ochiq eshiklar kunini tashkil etdi. Asosan talabalardan tarkib topgan yoshlarni telekanal ijodkorlari qarshi olishdi. Jurnalistik materiallar, janrlar, kasb etikasidan shu vaqtgacha nazariy bilimlarni egallab kelayotgan yoshlar amaliyot jarayoni bilan yuzma-yuz bo'lishdi. Bari-barini tezroq ko'rish va o'rganish istagida turgan mehmonlar tartib asosida televiziya ijodiy muhiti bilan tanishtirildi. Telestudiyalar faoliyati, u yerdagi ijodiy guruh vazifalari, texnikalar imkoniyatlari, jumladan kameralar funksiyalari suflyorlarning o'ziga xosligi borasida dastlabki ma'lumotlar berildi. Media sayohat davomida ishtirokchilar yigit-qizlar telestudiyalar faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi va ko'rib turganingizdek, hozir maxsus bezatilgan dekoratsiyani ular tomosha qilishmoqda. Bu yerdagi rejissyor ishi, muallifning ishi nimalardan iborat ekanligini telekanalimizning yangi loyihasi Antiqa tomosha misolida ko'rib chiqishmoqda. Har bir telekanal kontentining o'zagi bu uning informatsion dasturidir. Dastur tezkorlikda professional xolislik bilan eng so'nggi voqea, holat, hodisalarni tomoshabin ommasiga yetkazishda mas'ul bo'ladi. Media sayohat ishtirokchilari yoshlar telekanalining 24 yildan buyon ishlab kelayotgan davr informatsion dasturi ishini ham qiziqish bilan kuzatishdi. Muxbirlar, muharrirlar, boshlovchilar, rejissyorlar, teleoperatorlar va montaj ustalari faoliyatini ko'rishdi. Bundan tashqari ssenariy ilar tayyorlash jarayonini, dublyaj ustalari mehnatini yaqindan kuzatishdi. Bugungi taassurotlarim juda ham yaxshi, ajoyib. To'g'risi birinchi marta kelishim bu yoshlar telekanaliga. Yaxshi, o'zini kasbiga sodiq, sidqidildan xizmat qiladigan muxbir bo'lmoqchiman. Bugungi media sayohatga kelgan yoshlarni ko'rib, juda ham ko'pchilik qiziqishini, bu kanalni ko'pchilik ko'rishini ko'rdim. Dublyaj, rejissyorlarning ishini ko'rgandan keyin, operatorlarning ishini ko'rgandan keyin o'zim operatorlikka qiziqib ketdim, rejissyorlikka qiziqib ketdim. Xudo xolasa operator bo'lib ish faoliyatimni davom ettirmoqchiman. Men Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti xalqaro jurnalistika yo'nalishi 2-bosqich talabasiman. Aynan yoshlar telekanalini davri informatsion dastur ham misol uchun o'zim ko'p kuzatib turaman, amaliyotimni ham shu Yoshlar telekanal davr informatsion dasturiga olish niyati tug'ildi. Bugun Yoshlar telekanaliga birinchi marta tashrif buyurdim va tasavvurimdan ham dizayni boshqacharoq, chiroyliroq va menga ustozlarimizni, operatorlarimizni bizga tushuntirishlari, ya'ni bu yerni jamoaviy muhiti menga juda ham yoqdi va men o'z faoliyatimni shu yerda davom ettirishga qaror qildim. So'ng yigit-qizlar O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi majlislar zaliga taklif etildi. Bu yerda yoshlar telekanali rahbariyati va xodimlari bilan qizg'in savollarga boy muloqot bo'lib o'tdi. Biz eng hali saralarini, eng shu iqtidorli, eng talantli talabalarni, uni farqi yo'q, birinchi kursmi, ikkinchi kursmi, uchmi, to'rtmi tanlab olishni o'zimiz oldimizga maqsad qo'yganmiz. Avvalo biz endi sizlar bilan hamkorlikda ishlashni bugungi kundan boshlaymiz. Mazkur media sayohatdan kutilayotgan natijalar qanday va bundan keyingi rejalar nimalardan iborat? Rejalar bugun biz qaysi talaba qaysi yo'nalishga qiziqishini aniqlab olamiz va buni saralab bugungi tanishuvdan so'ng keyingi kelgusi haftadan ularni guruhlarga bo'lamiz. Ya'ni boshlovchilar alohida guruhda, kadr orti ijodkorlar, jurnalistlar alohida guruhda, rejissyorlikka qiziquvchilar alohida guruhlarda shakllantiriladi va buni negizida talaba yoshlar ijodiy ishlab chiqarish laboratoriyasi shakllantiriladi. Endi ushbu yoshlar tahsil olayotgan yo'nalishlari, qiziqishlari va imkoniyatlardan kelib chiqib, amaliyotga yo'naltiriladi. Ular orasidan o'z bilimi, intilishi, qobiliyati bilan telekanal talablariga javob bera olganlar esa xodim sifatida professional faoliyatni boshlashadi. Azizaxon Ilyosxonova va Rahmatilla Qudratov, Yusupbek Soliboyev, yoshlar.